Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq muxlislari hamda teletomoshabinlar. Ijtimoiy tarmoqlar orqali e'lon qilingan Toshkentda havo sifati aholi salomatligiga ta'sir bo'yicha e'lon qilingan maqolaga nisbatan Tabiat resurslari vazirligi quyidagilarni ma'lum qiladi. Ma'lumki, mamlakatimiz tabiiy xususiyatlari, xususan quruq iqlim, qumli va tuproqli bo'lganligi sababli atmosfera havosida muallaq zarrachalar chang miqdori yuqori hisoblanadi. Toshkent shahrida 15 ta kuzatuv postlari mavjud bo'lib, 2021 yildan 2 ta xariba zamonaviy avtomatik stansiyalar ishga tushirildi. Ushbu uskunalar PM2.5 qattiq mayda zarrachalarni ham tahlil qilish xususiyatiga ega bo'lib, Gidrometeorologiya xizmati agentligining Toshkent shahridagi havo sifati bo'yicha e'lon qilib borayotgan ma'lumotlariga asosan havo sifati o'rta va yaxshi darajadagi ma'lumotlarni qayd etgan. Bu esa inson salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatmaydi. Maqola e'lon qilingan kundan keyin Tabiat resurslari vazirligining Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan Toshkent shahrining bir nechta nuqtalarida mobil laboratoriyalar orqali kimyoviy tahlillar amalga oshirilib, me'yordan ortiq holatlar aniqlanmadi. Shuning bilan birga korxona va tashkilotlarda atrof muhitga ta'siri yuqori bo'lgan manbalardan har oylik monitoring kuzatuvlari olib boriladi va bunda ekologik me'yor taraflardan yuqori holatlar aniqlangan taqdirlarda ushbu kamchiliklar tezkorlik bilan bartaraf etilib, tegishli choralar ko'rib kelinmoqda. Toshkent shahrida ekologik xavfsizlikni ta'minlash, ekologik vaziyatni yaxshilash bo'yicha o'tgan yilning avgust oyida Vazirlar Mahkamasidan alohida yo'l xaritasi qabul qilingan bo'lib, ushbu yo'l xaritasi doirasida bir qancha tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Shu o'rinda Toshkent shahrida havo sifati aholi salomatligiga yiliga 503 ta sigaret chekilgandek ta'sir qilishi bo'yicha bildirilgan fikrlar House Fresh xalqaro jamoatchilik loyihasi tomonidan olib borilganligini hamda ushbu bildirilgan ma'lumotlar mutaxassislar ishtirokida qo'shimcha ilmiy o'rganishlar va tahlillarni alohida olib borishni talab etishi bilan birgalikda Tabiat resurslari vazirligi tomonidan chuqur tahlillar o'tkazilmoqda. Xulosa o'rnida Toshkent shahri va xususan respublikaning atmosfera havosining umumiy holati bo'yicha Tabiat resurslari vazirligi, O'zgidromet xizmati agentligi va boshqa mutasaddi tashkilotlar tomonidan doimiy nazorat o'rnatilganligi hamda aholining ortiqcha sarosimaga tushishlarga jiddiy sabablar yo'qligini ma'lum qilamiz. Shuningdek, atrof muhitga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi omillardan hisoblangan atrof muhitga salbiy ta'sir sanoat, transport bilan birgalikda tamaki iste'mol qilish ham alohida o'rin tutadi va aholidan sog'lom turmush tarziga rioya etgan holda hayot kechirishlariga chaqirib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.